Ogoh bo'ling. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining 2016-yil 26-sentabrdagi qaroriga asosan 22 ta tashkilot xalqaro terrorchilik tashkiloti deb topilgani e'lon qilingan va ularning O'zbekiston hududidagi faoliyati qonunan taqiqlangan. Ushbu tashkilotlarning aksariyati salafiylik g'oyalari asosida buzg'unchilik harakatlarini olib boradi hamda jamiyatdagi tinchlik va barqarorlikka ochiq tahdid hisoblanadi. Aslida 14 asrdan buyon islom diniga e'tiqod qilib kelayotgan xalqlarga o'zlarining yangicha talqinlarini tiqishtirishga harakat qilayotgan mafkurasi va aqidasi buzuq guruhlar soxta salafiylikni targ'ib qilayotir. Salafiylik deb nomlangan tashkilot rasman mavjud bo'lmasa-da, bu mafkura ko'plab terroristik tashkilotlar g'oyalariga singdirilgan. Islom mujtahid ulamolari ilk musulmonlarni salafi solih, ya'ni solih ajdodlar deb hisoblashda yakdildirlar. Biroq so'nggi vaqtlarda salafi solihlarga ergashish shiorosida salafiylik mafkurasini bayroq qilib olgan, o'zlarini go'yoki salaflarning izdoshlarimiz deb hisoblaydigan mutaassiblarning ilk musulmonlarga umuman aloqasi yo'q va aynan shu bois ular soxtakordirlar. Soxta salafiylikning vujudga kelishi 1263-1328 yillarda yashagan suriyalik Ibn Taymiyya faoliyati bilan bog'liq. Turli mutaassib guruhlar va harakatlar yetakchilari odamlarni o'zlariga ergashtirish uchun uning qarashlaridan foydalandi. Soxta salafiylik tarafdorlari 19 asrning 2 yarmidan o'z oldiga xalifalikka asoslangan davlat barpo etish vazifasini qo'ydi. Bu jarayonda Abul Alo al-Mavdudiy, Hasan al-Banno, Sayyid Qutb, Abdusalom Faraj, Abdurahmon al-Kavokibi, Ayman az-Zavohiri, Usama bin Laden kabi shaxslarning radikal fikrlari asosida turli mamlakatlarda 100 dan ortiq salafiylik tashkilotlari, oqimlari va guruhlari tuzildi. Hamda ular an'anaviy mazhablardan voz kechish va islomning ilk davridagi shaklga qaytish g'oyasini hayotga tatbiq etish harakatlariga kirishdi. Soxta salafiylar g'oyalari Qur'on va sunnatni yuzaki qabul qilish, jihodni islomning 6-chi arkoni deb hisoblash, takfir, kufrda ayblash va hijrat, vatanni tark etish, fiqhiy mazhablarni inkor qilish, mazhabsizlik, har qanday yangilikni bid'at sanash, o'zlariga ergashmaganlarga o'ta toqatsiz munosabatda bo'lishga asoslangan. Bu g'oyalar buzg'unchilik asosiga qurilgani bilan xavflidir. Soxta salafiylar o'z g'oyalarini yoyishda yashirin hujralar tizimi faoliyatini kuchaytirish, unda asosan yoshlarni o'qitish va ularning ongiga diniy mutaassib g'oyalarni joylashga asosiy e'tibor qaratadilar. Ular salafiylik g'oyasini ilgari suruvchi fatvolar majmuasi, 3 asos, 4 qoida, shubhalarni oydinlashtirish, Qurosoniya, payg'ambar namozining sifati kabi asarlardan foydalanmoqda. Bugungi kunda soxta salafiylar o'zlarining g'arazli maqsadlari yo'lida texnika taraqqiyoti yutuqlaridan faol foydalanishga intilyapti. Tadqiqotlar hozirda jahon internet tarmog'ida soxta salafiylarning targ'ibot tashviqot ishlarini tashkil etishi uchun ochilgan bir necha mingdan ziyod veb-saytlar mavjudligini ko'rsatmoqda. Ularga asosan diniy motivdagi nizolarni keltirib chiqaradigan ma'lumotlar, diniy ekstremistik va terrorchi tashkilotlar rahbarlarining turli bayonot va murojaatlari joylashtirilmoqda. Shuningdek, soxta salafiylarga tegishli saytlarda portlovchi, zaharlovchi moddalar tayyorlash, qurol ishlatish, urush olib borish, qo'poruvchilik harakatlari o'rgatilayotgani va shu orqali o'z saflariga ko'plab yoshlarni jalb etayotgani bilan real xavfga aylanib bormoqda. Soxta salafiylar davlat xizmatchilari, huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlari, harbiylarni dinsizlikda, ularga ergashmagan ulamo va imomlarni kufrda ayblab keladi. Ularning 2009 yilda O'zbekistonda bir qator diniy ulamolarga nisbatan tajovuzlar uyushtirgani ham bunga misol bo'la oladi. Bugungi kunda arab diyoridagi Alboniy, Usaymin, Favzan, Xomis, shuningdek o'zbek da'vatchilari Sodiq Samarqandiy, Abdulloh Zufar va Yusuf Davron kabilar salafiylik g'oyalarini ilgari surmoqda. Ogoh bo'ling. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 155-chi moddasi terrorizm, 159-chi moddasi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy tuzumiga tajovuz qilish, 244-chi moddasining 1-chi, 2-chi, 3-chi qismlarida ko'rsatilgan ommaviy tartibsizliklar keltirib chiqarish, jamoat xavfsizligi va jamoat tartibiga tahdid soladigan materiallarni tayyorlash, saqlash, tarqatish yoki namoyish etish, diniy mazmundagi materiallarni qonunga xilof ravishda tayyorlash, saqlash, olib kirish yoki tarqatish kabi jinoyatlar uzoq muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi bilan jazolanadi. Aziz yurtdoshlar, har bir fuqaro ogoh va sergak bo'lishi davr talabidir.